Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Ey Muhammad, mu'minlarga aytgin, ba'zi nazarlardan o'zlarini tiysinlar. Ba'zi o'rinlarga qarashlikdan o'zlarini saqlansinlar deb Xudo marhamat qiladi. Mana shu oyat kalimaga ko'ra biz ba'zi joylarga qarashlikdan, ba'zi nazarlardan o'zimizni tiyishimiz kerak. Birovni ayoliga, birovni qiziga qarashlikdan, qo'shnimiz bo'lsin, begona bo'lsin, ko'chada yurganda, mahallada yurganda, boshqa nomahram ayollarga tikilib shahvoniy qarash bilan, nafs bilan qarashlikdan o'zimizni tiyishligimiz kerak bo'ladi. Qaysi bir do'stimizdir yo begona insonni uyiga chaqirib borganda, uyini ichiga qarashlikdan o'zimizni tiyishligimiz kerak bo'ladi. Biror bir do'stimiz yo biror inson mashina minib ketayotganda, mashinasini ichkari tarafiga qarashlikdan o'zlarimizni tiyishimiz kerak bo'ladi. Qo'shnimizni uyiga duvoridan yoki derazasidan qarashlikdan o'zimizni tiyishligimiz kerak bo'ladi.